Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH UZ kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda yuqorida ko'rgan videodagi lightni, ya'ni svetni qanday ko'chirishni o'rganamiz. Ushbu svetdan qaysi maqsadda foydalanish kerak? Albatta, ko'pchilik biladi. Bu to'y masalasida foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni rolikda, boshqa videoda ishlatsangiz bo'ladi. Ushbu yozi sizlarga qanday foydalanishni ko'rsatib o'taman. Misol uchun oddiy ushbu videoni oladigan bo'lsa, agar pastga tushamiz, bir ikkita video tashlaymiz-da. Mana va videoga light tashlaymiz. Ushbu lightimizning ustiga bir marta bosamiz, effekt kontrolga o'tamiz, bu yerdan lightni tanlaymiz. Yoki bo'lmasam screenni tanlasangiz ham bo'ladi. Agar Lightning o'zi, masalan, mana shu kadrda asosiy obyektni aniqroq ko'rsatish uchun opacity'dan ushbu instrumentdan foydalanamizda kesib olamiz. Mana do'stlar, mask tanlaymiz, ozgina mana bunday ko'rinishga olib kelamizda. Videoni ko'rsangiz bo'ladi endi. Yo'q bo'lsam boshqa lightlar ham bor. Bu yerda kamida 35 xil svet bor. Bemalol xohlagan nimada ishlatsangiz bo'ladi. Effect control, buni ham lightingga qo'yamiz. Yo'q bo'lsam screenga qo'ysak ham bo'ladi. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Lightga tura qolsin, mayli. Bu transition, ya'ni perexod vazifasini ham o'taydi. Misol uchun keling, mana bu tarzda ishlasak ham bo'ladi. Buni olib tashlaymiz, yoki bo'lmasam boshqasini qo'yamiz. Break o'tamiz. Bu yerdan keling, ushbu lightdan foydalanamiz. Bu ham xuddi shundan, ustiga bossangiz effect control, darkening color qilsak bo'lmay ekan. Color budge bu ham bo'lmaydi. Svetdan foydalanamiz. Uchi buni ko'proq shu muzika davomida, video ostidan qo'yib to'yda foydalansangiz videoni chiroyliroq qiladi, ya'ni keling endi buni ko'chirish nimasini ko'rib chiqamiz. Buning uchun Google'ga kerak bo'ladi internet. Internetga kiramizda ushbu sayt silkasini sizlarda video ostida qoldiraman. Bemalol o'sha silkani ustiga bosib ushbu 35 ta bepul effekt overlayni ko'chirishingiz mumkin. Mana hozir ko'rib chiqamiz. Misol uchun mana bunday vaziyatda foydalansak bo'ladi. Ko'rsatgan qanday maqsadlarda foydalanishdi. Keling bo'lsa ko'ramiz. Download tusiga bir marta bosasiz, ya'ni ko'chirishni ustiga mavna tarzda bizda papka bo'lib tushadi. To endi ko'chirib olganingizcha qarab turasiz. Bu manda уже tayyor ko'chirilgan, shuning uchun men ko'chirmayman. Shunchaki hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Уже ko'chirilgan edi manda. Misol uchun ko'rishingiz mumkin, mana bemalol. Manda hozir ikkita ekran bo'lgani uchun videoni bu yerga ko'rsatyapti. Bu esa Apple nimasiga, ya'ni kompyuterga uchun maxsus, bu Apple kompyuterlar uchun dastur uchun demoqchiman. Apple Premiere dasturi uchun bu. Mana 35 ta ko'rib turganingizdek bemalol ko'chirib foydalanishlaringiz mumkin.
agar video sizga yoqqan bo'lsa, agar video sizga bitta like bosib qo'yasiz, savollaringiz yoki komment qaysi mavzuda video kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, bugungi roligimiz, ya'ni video vlogimiz shu haqda edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.